Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimiz S harfida. Harfi borasida. Qayiqchaga o'xshagan belgi keldi. Pastda bitta nuqta bo'lsa, nima dedik? B dedik. Tepada bitta nuqta bo'lsa, N dedik. Tepada agar ikkita nuqta bo'lsa, T dedik. Ana endi nuqta uchtaga aylandimi tepaga? Buni chuchuk S deymiz. Ya'ni tilimizni uchini ikkita tishimizni orasidan chiqaramiz. S. Chunki S yana keladi. Oddiy S, keyin yo'g'onisi bor. Bu yerda chuchukcha S, S. Tilimiz uchini ikkita tish orasidan chiqaramiz. S, S bo'ladi. Tushunarli. Mana bu yerda alohida shakli. So'z boshida, so'z o'rtasi, so'z oxirida. Ahamiyat berdik. B ham, T ham, yana N ham. Deyarli N ham. N sal tushadi pastga. Lekin boshidagi, o'rtasidagi, deyarli oxiridagi holati bir xil. Faqat nuqta bilan farqlay olamiz. To'g'rimi? Farqlab olamiz. Pastda bitta nuqta kelsa B. Tepada bitta nuqta kelsa N. Xo'p, agar tepada ikkita nuqta kelsa T bo'ladi. Tushunarli? Xo'p, darsimizni boshlaymiz. Xo'p, asas mebel degan. A, S ni o'qiyman, keyin tepaga ko'tarilaman, S da to'xtayman. Asas mebellar. A, S, A, S. S ni asini cho'zaman. Tushunarli? Asas. Bu yerda mana asas mebel. Asasat mebellar degan. Asasat. İkide sen asını çözemen. Asasat. Mebeller. Mana bu ikide nokta T. Doğru mu? Tepede. Mana pas geçip olsa, yani pasta bitti nokta olsa B. Hop. İsbat. İsbat diyen. Mana in okuyman, kendin S'de toktap kalaman. Nege? Tepeste dumalak bilgi geldi. İs, kendin ben okuyman. Ben asını çözemen. Nege? Ondan kendin alif geldi. Alifin hareketi yok. İsbat. Bo'ladi. Keyingisi mana S ni o'qiyman. S dan boshlayman. Chunki mana bunday holatda kelmayapti. A dan boshlay desam. Sabit. Sabit. Sabit degani. Ya'ni S ni aslini cho'zaman, keyin B ni o'qiyman, keyin I ni T da to'xtab qolaman. Sabit. Sabit degani. Xo'p. Mana bu yerda o'zimizni mustahkamlab olamiz lug'atlarni. O'qiymizda mana bunga qaramasdan tarjimasini aytamiz. Avvalambor mana bu S ni mana bu yerda bitta nuqta tushib qoldi. Bu yana bitta nuqta qo'shib qo'yamiz o'zimiz. S harfi alohida shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Ko'ryapmizmi? B ham, T ham deyarli hammasi bir xil, faqat nuqta bilan farq qiladi. Pastda bitta nuqta bo'lsa B, tepada ikkita nuqta bo'lsa T, tepada bitta nuqta bo'lsa N, uchta nuqtaga aylansa chuchuk S bo'ladi. S. Keyingisi mana asas. Yana bir bor o'qiyman. Mebel. Asas. Keyingisi asasat. Asasat. Mebellar. Isbat. Isbat. Ini o'qiyman S-ni, keyin B-ni, keyin A-ni. Isbat. Sabit. Sabit. S-ni A-sini o'qiyman, cho'zaman. Sabit. B-ni o'qiyman, keyin. Sabit. Tushunarli. Bugungi darsimiz shundan iborat.